az önce kaptan da şuna kadar. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, qadrli ijodkorlar va san'at shaydolari. Hozir mana shu zalda o'tirib, xayolimdan ko'p narsalar o'tyapti. Haqiqatda boya andoshim aka aytganlaridek, bugun mana shu davlatimiz rahbari, hurmatli prezidentimizni ayniqsa san'at ahli uchun Alloh berdi. Çünkü hakikatte juda ko'p masalalar ayniqsa san'at olamida armonga aylanib borayotgan edi. Bu milliy musiqa san'atimiz, maqom, baxshilik san'ati. Qator-qator qaror farmonlar bilan oyoqqa turdi mana shu san'at turlari bugun mana katta institutlar, Yunus Rajabiy nomidagi milliy musiqa san'ati instituti tashkil etildi. Bir narsa hayolimdan o'tyaptiki, kuni kecha mana shu zalda o'tirishdi juda ko'p ustozlar 50 yosh yubileylarini o'tkazishdi, 60 yoshlik yubileylarini, 70 yoshlik, 80 yoshlik yubileylarini oilalarini davrasidagina ishonishdi. Lekin bunaqa katta sahnada prezident qarori bilan tushga aylanib qolgan. Fakat şu ustozlar o'tib ketgandan keyingina uni eslash yo imkonimiz bor edi. Lekin bugun mana o'zingizni guvoh bo'layapsizlar. Hurmatli prezidentimiz aytganlaridek inson qadri mana shu. Mana hayot paytida javlon bo'lib ishlayotgan paytlarda mana shunaqa e'tirof, e'tibor shaxsan prezidentimizning e'tiborlari bu nafaqat sizga ustoz, balki butun san'at ahliga, butun ijodkorlarga bo'lgan hurmat deb qabul qilamiz. Shuning uchun o'zim ham ijodkor sifatida barcha ijodkor do'stlarimiz nomidan shaxsan bizga berilgan e'tibor deb qabul qilamiz. Bizning ham to'yimiz, bizning ham bugun bayramimiz, hammamizning bayramimiz, xursandchiligimiz. Shuning uchun avvalo eng avvalo mana shunday san'atsevar davlatimiz rahbari, hurmatli prezidentimiz sog' bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Shu inson qo'llab tursalar, hali o'nlab Abduhoshimlarni bu xalq taqdim etadi, xudo xolasa. Shunaqa katta yurak bilan, katta iste'dod bilan, katta ishonch bilan sizga o'xshagan ustozlarning orqasidan kelayotgan zabardast shogirdlar juda ham ko'p. Mana shunaqa qo'llab-quvvatlab turilsa o'ylayman, albatta hali juda ko'p sizga o'xshagan darg'alar xalqimizga sidqi dildan xizmat qilishadi. Chin dildan tabriklaymiz ustoz, sog' bo'ling. Xo'p, endi aytib buyurmaysizlar, bizga to'yiga to'yana bilan degandek mana shu Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa san'ati instituti ilmiy kengashining qarori bilan Abduhoshim Ismoilov maqom cholg'u kafedrasi o'qituvchisi faxriy professor unvonini topshirmoqchimiz.